قالت أم سلمة رضي الله عنها كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا صليت الصبح فقولي ثلاثا سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم تعافى من العمى والجذام والفالج رواه أحمد. Ummu Salama radhiyallohu anha onamiz aytadilarki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning odatlari bomdod namozini o'qiganda keyin subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azim deb 3 bor aytar edilar. Aytardilarki, 3 xil kasallikdan Alloh bandasini saqlaydi. Ko'zi ko'r bo'lishlik va hamda juzom deb shunaqa mahov kasal bo'lishlik va shol kasali bo'lib qolishlikdan Alloh saqlaydi. Subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azim. Boshqa hadislarda avval o'qib o'tganmiz. Bomdod namozini sunnati o'qigandan keyin 100 dona sanashligimiz, Bomdodda sunnatini o'qib farzigacha birinchi 100 ta istig'for aytamiz. 100 ta istig'fordan keyin subhanallohi va bihamdihi subhanallohil azim desak, boshqa fazilatlari ham bor. Xorlik kelmaydi, tanglik kelmaydi, qiyinchilik kelmaydi, mashaqqat bo'lmaydi, muammo bo'lmaydi. Alloh bandasiga mo'l ko'llikni nasib qiladi. Ulardan tashqari endi 3 xil kasallikdan ham Alloh sizlarga najot beradi.